Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Bakovul chiqib Mirzo Ulug'bek joylashibroq o'tirmagan ham ediki, saroybon kirib ikkinchi keltirgan nomani tutdi. Bu noma suyukli navkari Bobo Husayndan bo'lib, birinchisidan ham vahimali edi. Shahzodaning o'ng va chap qanot lashkari yurishni jadallatib, Amir Sulton Jondor bilan Amir Iskandar Barlos qo'shinlarini qopqonga tushirmoq harakatida ekan. Lekin eng yomoni, Amir Sulton Jondor qayoqqadir qochgan. Qo'shinda yolg'iz Amir Iskandar Barlos qolgan emish. Bobo Husayn buni xabar qilib, Mirzo Ulug'bekka Samarqandga chekinishni maslahat bergan, o'zi esa Amir Iskandar Barlos bilan Dimishq atrofida jang qilib, shahzoda lashkarlarini to'xtatib turish niyatida ekanini yozgan edi. Nomaga qaraganda shahzoda qo'shinlari 2-3 farsax joyga kelib qolgan, Mirzo Ulug'bek qanday qarorga kelmasin, bu qarorni darhol qabul qilmog'i lozim edi. U esa u hamon jang qilish, shahzoda bilan yuzma-yuz kelish istagi bilan yonar edi. Lekin Bobo Husayn yo'llagan nomani o'qirgan xayoliga bir fikr keldi. Dorus saltanaga qaytib va uning darvozalarini berkitib olib, shahzoda bilan sulh saloh tussa ne qiladi? Yo'q, shahzoda uning taxtda qolishiga ko'nmas, lekin Mirzo Ulug'bekka minbat toju taxt kerak emas. Shahzoda uning rasadxonasi yu madrasalariga tegmasa, ma'rifat yo'lidagi ishlarini man etmasa, u tinchgina ilmu idrok bilan mashg'ul bo'lsa bas. Unga shundan boshqa ne kerak? Lekin shahzodani bu shartlarga ko'ndirish uchun fuqaroni safarbar qilib bo'lsa ham mudofaga o'tmoq darkor. Mirzo Ulug'bek barcha ikkilanishlarga chek qo'yib, to'rda churq etmay o'tirgan Amir Idris Tarxonga yuzlandi. Siz Dimishqda qolib, Iskandar Barlos suvoriylarga ko'mak bergaysiz, Amir. Boshingiz ketsa-da, shu bugun shahzoda lashkarlarini to'xtatgaysiz. Farmoni oliy ayonmi? Ayon davlatpanoh. Amir Idris Tarxon tun ichidan kiygan sovutining xalqachalarini shing'irlatib ta'zim qildi. Mirzo Ulug'bek uyqusizlikdan qisilgan ko'zlari yonib, o'g'li Abdulazizga qaradi. Sen ikki shahzodani olib, darhol Dorus saltanaga chopgaysen. Dorug'a Mironshohga amr oliyni yetkazgaysen. Barcha ayonu boyonlar darhol ko'k saroyga yig'ilsin. Mashvarat qilurmen. Mirzo Ulug'bek shitob bilan o'rnidan turdi. Boda to'la kosasini bir sipqarishda bo'shatdi-da, hech kimga qaramay koshonadan chiqdi. Kun botgan, lekin atrof hali yorug' edi. Tushda pasaygan izg'irin qayta kuchayib, sovuq, yoqimsiz dovulga aylanmoqda edi. Yer ko'k chang to'zon va charxpalak xazonlarga to'lib ketdi. Xazonlar xuddi portanada qolgan qushlarday havoda betin charxurar, yuz ko'zlarini ayovsiz savalar edi. Yuragidagi alamli to'fon bilan olishib borayotgan Mirzo Ulug'bek Dimishqdan chiqishi bilan suvlig'ini chaynab yulqingan oq bedovining boshini qo'ymoqchi bo'ldi-yu, uning bu harakatini yonidagilar boshqacha tushunishlarini o'ylab, otining jilovini tutdi. Dimishq bilan Samarqand orasi olis emas, ko'p bo'lsa 2 farsax kelardi. Dimishqdan keyin Bag'dod, Bag'doddan keyin Qohira qishlog'i kelar, bu qishloqlar bir-biriga tutashib ketar, hammasi bog'roq, uzumzor, anorzor edi. Lekin hozir bog'lari tutashib ketgan bu qishloqlar ham tashlandiq go'ristonday huvullab qolgan, odamlar qayoqqadir qochgan, yashiringan, ikki tomoni paxsa devor bilan to'silgan tor ko'chalar, hatto guzarlar ham kimsasiz edi. Faqat ahyon-ahyonda asov ushlagan chollar, qarovsiz qolgan mollar, daydi itlar uchrardi. Qorong'i tusha boshlaganidan bezovtalangan Mirzo Ulug'bek otiga qamchi urdi. Shu payt oldinda Qohira bog'lariga kiraverishda ot tuyoqlarining dupori eshitilib, allaqanday g'alayon ko'tarildi. Ilgarilab ketgan navkarlarning qattiq-qattiq tovushlari eshitildi. So'ng bir guruh suvoriylar ot choptirib kelib, Mirzo Ulug'bekka yetmay to'xtadi. Mirzo Ulug'bek qilichini qinidan sug'urib oldi. Bu kim? A'lo hazratlari, af etsinlar, biz Dorus saltanaga borib qaytdik.
Ketma-ket ot choptirib kelgan shahzoda Abdulaziz bilan tund yuzli saroybon arg'umog'ini niqtab oldinga o'tdi. Davlat panoh. So'zla. Darvozalar yopilgan. Saloxdorlar darvozalarni ochmoqdan bosh tortadur, hazratim. Yolg'on, Mirzo Ulug'bek xayolida baqirib yuborganday bo'ldi. Lekin uning ovozi xirillab eshitildi-yu, bir zum og'ir jimlik cho'kdi. Qorong'ida Shayxul Islom Burxoniddinning "Yo Parvardigor" deb pichirlagani va Mirzo Ulug'bekning hansirab nafas olgani eshitildi. Dorug'a Mironshoh qayda? Darvozada bormi? Yo'q, on hazratim. Dorug'a darvozaga kelmoqdan bosh tortibdi. Bo'shat yo'lni. Mirzo Ulug'bek shunday deb baqirdi-da, betoqat pishqirgan oq bedoviga qamchi bosdi. Achchiq qamchiga o'rganmagan arabiy arg'umoq osmonga sakradi-yu, shamolday uchib ketdi. Dorus saltana darvozasi yopiq. Unga salkam 40 yil saltanat tebratgan, butkul Mavaraun nahriga hokimi mutlaq bo'lgan tojdorga darvoza yopilgan. U butun umrini baxshida qilgan madrasa-yu hammomlar, jahonda tengsiz rasadxona-yu kutubxonalar barpo etib, olamga mashhur qilgan Samarqand. Unga o'z darvozasini ochmaydir. Yo Rabbi, ne yozuqlari uchun bu xorlik, bu ajri intiqomni ravo ko'rding unga. Bog'larni shovullatgan sovuq izg'iran, go'yo uni to'xtatmoqchi bo'lganday, shitob bilan ko'ksiga urilar, chang to'zon va charxpalay xazonlar yuz ko'zlarni ayovsiz savalar edi. Eng inongan amiri, Sulton Shoh Barloz sotqinlik qildi. Amirjondor qayg'atir qochdi. Suyangan tog'im degan dorug'a Mironshoh Dorus saltana darvozasini berkitdi. Ey voh, qanday mal'ullik bu? Qanday kazzoblik, qanday safolat. Bu mardud saltanatda kimga inonmoq kerak, kimga suyanmoq kerak? Xalloqi olam. Bu o'ylardan yuragini alanga olgan Mirzo Ulug'bek tishini tishiga bosib, otiga yana qamchi urdi. Bo'liq oq bayir oltin suvliqlarini chaynab, chinqirab kishnadi. Uning tuyoqlari ostidan otilib chiqqan tosh va kesaklar har tomon vizillab otilar, osmonda uchgan xazonlar ayovsiz savalar, lekin u hech narsani sezmas. Qalbida tug'yon urgan alam og'riqni bosib ketgan edi. Xayolan u hamon ko'kka tavallo qilar, osiy bandangni kechirgaysen, qarigan chog'imda bu xo'rlikni ravo ko'rmagaysen deb iltijo etardi. Bog'lar chekinib, atrof xiyol yorishdi. Sal o'tmay, oldinda osmon bilan tutashgan Dorus saltana qo'rg'oni ko'zga chalindi. Qorong'ida qo'rg'onning kungurador devori shunday yuksak va mustahkam ko'rinar ediki, uni hech bir kuch zabt etolmaydigandek tuyulardi. Suvi ko'klamda yoq qurib qolgan chuqur xandaq yonida Mirzo Ulug'bekni yana bir guruh navkarlar qarshi oldi. Ular orasida shahzoda Abdulaziz bilan jiyanlari Abdulla va Abu Said Mirzo ham bor edi. Uchala shahzoda ham asabiy holatda u yoqdan bu yoqqa ot o'ynatib yurishar edi. Mirzo Ulug'bek shahzodalarga e'tibor bermay, chuqur xandaqdan ot choptirib o'tib, dunglikdagi darvoza oldida to'xtadi. Bobosi Amir Temur yasattirgan va darvozai Ohanin deb nom olgan quyma temir darvoza chindan ham taqataq berk edi. Darvozaning yonlaridagi soqchilar turadigan ikki minorada kimlardir ko'rinar, devor burjlari va nishon tuynuklarida ham allaqanday qora ko'lagalar ko'zga chalinar, lekin hech kim ro'y-ros boshini chiqarib qaramas edi. Ko'ksida jo'sh urgan alam va tug'yon ichida yonib, och choptirib kelgan Mirzo Ulug'bek yopiq turgan bu zalvarli darvozani, osmon bilan tutashgan bu yuksak kungurador devorni ko'rganda yuragidagi tug'yon to'satdan so'nib, vujudi bo'shashib ketdi. U birdan yopirilib kelgan bu tuyg'uni zo'rg'a yengib, saroybonga "Darvozani qoq" deb imo qildi. Saroybon otini niqtab borib, qilichi bilan darvozani shaq-shaq urgan edi tepadagi minoradan. "Bu kim?" degan ovoz eshitildi. "Bu men," dedi Mirzo Ulug'bek, yana qoni qaynab. "Sohibi toj Mirzo Ulug'bek Ko'ragoniy." Darvozai Ohanin namoz asrdan so'ng shohu gado barchaga yopiqdir. "Och darvozani, ma'lun."
Mirzo Ulug'bek go'yo darvozani ag'dara oladigandek ot soldirib bordi. Asov oq bidov osmonga sapchib, oldingi oyoqlari bilan temir darvozani qarsillatib urdi-yu, orqaga tisarildi. Yuqorida bir daqiqa jimlik cho'kkach, "A'lo hazratlari, af etsinlar," dedi boyaki ovoz. "Dorug'a Mironshoh janoblari farmon qilmishlar, darvoza ochilmaydir. Sohibi saltanat men bo'lurmen. Barcha farmonlarim amri vojib erur. Darvozani och yo dorug'ani chaqir, yoxud boshing ketadi, Salohdor." Mirzo Ulug'bek gapini tugatmagan ham ediki, devor tepasidagi minoradan qiqirlab bo'g'iq ovoz eshitildi. "Salohdorning boshini olishga qo'ling kaltalik qiladir. Buning boshi emas, o'z boshinga ehtiyot bo'lg'il, Muhammad Tarag'ay." Mirzo Ulug'bek bir daqiqa tili kalimaga kelmay garang bo'lib qoldi. Bu ingichka xirilloq ovozning egasi, har bir so'zidan zahar tomchilab turgan bu odam Amir Sulton Jondor edi. Vo ajabo, bu mal'un lashkarni tashlab qochganda Dorus saltanatiga kelgan ekanda. Lekin qachon, qaysi yo'ldan o'tib keldi? Unga darvozani kim, nechun ochdi? Bu beiymon kazzoblar qachon til biriktirgan? Bu diyonatsiz insonlar, bu amiru umarolar, arkonu harb va arkonu davlatlardan hazar, al-hazar. Qayga bormang, hamma yoqda makkorlik, razolat va riyokorlik. Mirzo Ulug'bek oyoqlarini uzangiga tirab, qaddini rostladi. Vujud-vujudini larzaga solgan tug'yonni zo'rg'a bosib, "Amir Sulton Jondor," dedi. "Humo qushi kimning boshiga qo'nur, buni yolg'iz Haq taolo biladir. Humo qushi meni tark etsa, sening baxting, va lekin falakning gardishi bilan toju taxt qo'limda qolsa, esingda bo'lsin. Oyog'ingdan dorga osib, ostingdan o't qo'yaman." Mirzo Ulug'bek shunday dedi-da, Amir Jondorning javobini kutmasdan otining boshini orqaga burdi. Mirzo Ulug'bek xandaqdan ot choptirib o'tishi bilan uni shahzodalar o'rab olishdi. Xayoli alg'ov-dalg'ov bo'lib ketgan Mirzo Ulug'bek shahzodalarning hayajonli so'zlaridan faqat bir narsani, "Shohruxiya qalasi" degan so'zni tushundi-yu, "Mayli," deb qo'l siltadi. U qayoqqa, nima maqsadda ketayotganini bilmas, xayolini faqat bir fikr, insonlarning riyokorligi, manfurlik va kazzobligi band etgan edi. Sal o'tmay, Shohruxiya qalasiga ot choptirib ketgan shahzoda Abdulaziz qaytib keldi. U og'ir xansirar, g'uldirab alla nimalarni aytar, lekin gapini tushunish qiyin edi. Mirzo Ulug'bek Shohruxiya qalasi ham yopilganini, qala boshlig'i Turkman begi Ibrohim Po'lat o'g'li ham sotqinlik qilganini uning g'uldirashlaridan arang ilg'ab oldi. Aqli bilan emas, allaqanday ichki tuyg'u bilan ilg'ab oldi-yu, labini qattiq tishlaganicha o'ylanib qoldi. U bir daqiqagina ikkilandi. Ko'nglidagi g'alayon bilan bir soniyagina olishdi. So'ng arg'umog'ining boshini orqaga burdi. U Mirzo Abdulatovga bosh egishga, yaxshilik bo'lsa-da, yomonlik bo'lsa-da, o'z zurriyotidan ko'rishga ahd qildi. Qattiq uxlab yotgan alaqushchi eshik og'zida g'ichirlab ochilganini sezib uyg'onib ketdi. Rasadxona zimiston bo'lsa ham alaqushchining o'tkir ko'zlari darrov ko'rdi. Poygakda devqomat bir kimsa gavdasi bilan eshikni to'sib qaqqayib turardi. Alaqushchi beixtiyor yostig'i ostidagi xanjarga qo'l yugurtirdi. "Kim bu?" Eshikdagi kimsadan sas chiqmadi. "So'zla, kim sen ey bandayi gung?" "Bu men, faqir men." Alaqushchi xanjarini ushlaganicha o'rnidan sakrab turdi. "Qalandar Qarnoqiy, balli sizga Mavlono, yodingizdan chiqarmabsiz. Joningda qasding bo'lmasa, o'rningdan jilmagaysen. Qo'rqmang Mavlono, shamni yoqing." "Jilma," dedim, "jilma. Qaydan kelding bu dargohga?" "Qalandar Qarnoqiy birovning ixtiyori bilan yurmaydir Mavlono. Oldin qidirib keldim bu dargohga. Shamni yoqing Mavlono." Alaqushchi xanjarini qinidan shartta sug'urib oldi. Xayolidan "Yoningda sheriklaring bo'lmasa, sen bilan olishib ko'raman" degan fikr o'tdi. O'zini bosib, "Ne deb aljiraysan, Qalandar?" dedi. "Ilm dargohida oltin ne qilur, tentak?" Qalandar qorong'ida sekin kuldi.
Bu ilm dargohida Jahongir tillalari ko'milmishdir, Mavlono. Amir Temur tillalari, tushingni suvga aytgan sen. Alloh gadoyi, dur va javohirlari ham bordir. Yashirmoqdan foyda yo'q, Mavlono. Ala qushchi nima qilishini bilmay, bir zum lol bo'lib qoldi. Bu junun sifat devona tillaning daragini qaydan eshitdi? Uni bu yerga kim yubordi? Yonida kimlar bor? Qalandar qorong'ida gumbazga o'xshagan quloqlik boshini chayqab, Mavlono ala qushchi dedi istehzo bilan. Kim sizni yo'lbars bilan olishgan sher yurak ala qushchi dedi. Shamni yoqing. Shoir Qalandar bu dargohga qora niyatda kelsa, boya pichoqlab tashlar edi sizni. Qalandarning so'zida jon bor. Rasadxonaga bildirmasdan kirgan odam g'aflat uyqusida yotgan Mavlononing boshini tanadan judo qilishi hech gap emas edi. Ala qushchi qorong'ida paypaslab tokchaga o'tdi va kechasi o'chib qolgan shamni yoqdi. Uning zaif shu'lasida kutubxonaning devorlaridagi zarxal naqshlar, jamollardagi kitoblarning tillakori jildlari yaltillab ketdi. Qalandar Qarnoqiy egnida quroq janda, boshida uchlik eski quloq, devsifat qomati bilan hamon eshikni to'sib turardi. U qo'l qovushtirib ta'zim qildi. Assalomu alaykum ustod. Bu safar u Mavlono ham demay, ustod dedi. Anov darveshlardan o'rgangan firibgarlikmi bu, yo burungi Qalandar Qarnoqiyning samimiyligimi? Ala qushchi qo'lidagi shamni balandroq ko'tarib uning yuziga tikildi. Soch soqollari o'sib ketgan Qalandar chuqur botgan uyqusiz ko'zlarini olib qochmay qattiq qadalib turardi. Devday qomati va juldur kiyimlariga qaramay, Qalandarning soqol bosgan ozg'in yuzida, uyqusizlikdan kirtayib qolgan ko'zlarida alamli bir dard, qandaydir majruhlik bor edi. Uning boshiga tushgan savdolar ala qushchining esiga tushib, ko'ngli sal yumshadi. Kel Alloh gadoyi, o'ltir. Qalandar tez yurib kelib uning qo'lini oldi va labiga bosdi. Bunga ne bo'ldi? Nechun bunday qiladi? Yuqoriga o't, o'ltir Qalandar. Qalandar rahmat degan ma'noda bosh irg'ab, kechirgaysiz ustod dedi. So'zni oltindan boshlab sizni hayratga soldim. Oltin, oltin, bu so'zni qaydan topding Qalandar? Sabr qilgaysiz ustod, avval sizga bir savolim bor. Qalandar g'amgin ko'zlari bilan ala qushchining ko'zlariga tikildi. Sizday allomai zamon faqirni kim deb, qanday odam deb bilursiz? Dar haqiqat, bu odam kim o'zi? Olis yassidan kelib, oldin navkar bo'ldi, keyin qilichni qalamga, suvoriy savutlarini ilm ahlining kamtaran liboslariga almashtirib, talibi ilm bo'ldi. So'ngra madrasani tark etib, xilvatga kirdi. Alhol, boshida echki terisidan tikilgan eski quloq, egnida juldur janda, uning oldida sajda qilib turibdi. Ala qushchi yelkasini uchirdi. Bir so'z aytmoqqa tilim loldir, Alloh gadoyi. Qalandar og'ir xo'rsinib. Faqir bu chappa dunyodan haqiqat izlab topolmagan, adashgan bandadur men, ustod, deb xitob qildi. Avvalam, sohibi toj Mirzo Ulug'bekdan ilmga madad istab kelib, madad topmadim. Yurtimdan ayrilib, bevatan bir musofir, kulbasiz bir daydi it bo'ldim. Haqiqat deb kirmagan ko'cham, bosh urmagan eshigim qolmadi. Axiri, ahli Alloh gadolariga ixlos qo'ydim. Va lekin, nechora, gadolar emas, tilida hamdu sano, dilida fisqu fujur gumrohlarni ko'rdim. Endi, xoh inoning, xoh yo'q, haqiqat izlab, tag'in dargohi ilmga keldim, ustod. Qalandar to'satdan ovozi dars ketib jim qoldi. Uning samimiyligiga shubha qilish qiyin edi. Lekin ala qushchi zo'raki kuldi. So'zingda mantiq yo'qdir, Qalandar. Haqiqat qidirib keldim deysan, va lekin haqiqat emas, oltin qidirasan. Buning boisi shulkim, bu oltin boshingizga yetib, yostig'ingizni quritadur, Mavlono. Menda oltin borligini qaydan bilasan? Ayt, darvish. Yo'q. Avval siz so'zlang ustod. Bu dargohga Amir Temur oltinlari ko'milganini birovga aytgan edingizmi? Ala qushchi beixtiyor Hoja Salohiddin zargar deb yubordi. Nahot. Qalandar labini tishlab, boshini sarak-sarak qildi. O, Mavlono, Mavlono, sizda yetuk donishmand bu ishda sabiylik qilibdir.
U qari tulki bu sir asrorni hazratlarga yetkazgandir. Oltinni yashirib, darhol qochmog'ingiz darkor. Bilaks, oltinni tortib olib, o'zingizni yo'q qiladir ustod. Yo darig', soch-soqoli o'sib, ko'zlari yonib turgan bu majnun sifat darvish chin so'zni aytmoqdami, yo qalloblik bilan uning sir asrorini bilib olmoqchimi? Lekin Salohiddin zargar, yo'q, bu darvish yolg'on so'zlamas. Uning ko'nglidagi shubhalarni sezgan qalandar qovog'ini soldi. Faqat yorug' dunyoga kelib ikki odamdan yomonlik ko'rmadim. Biri Davlatpanoh Mirzo Ulug'bek, biri siz og'a. Huzuringizga bosh egib kelmoqdan maqsad yaxshilikka yaxshilik qilmoqdir. Bu niyatimga shubha qilsangiz, darhol orqaga qaytaman ustod. Qalandar buni qandaydir o'ksib gapirdi-yu, Alaqushchining ko'nglidagi so'nggi shubhalarini to'zg'itib yubordi. U ko'zini qalandarning g'amgin ko'zlaridan uzib, javondagi kitoblarga qaradi. Sen tilla va javohirlarni aytding, qalandar. Va lekin tilladan aziz bu boylikni ne qilamiz? Kamina bosh olib ketsam bu noyob xazinaning taqdiri ne bo'ladi? Qalandar boshini ko'tarib, jamollarga uzoq tikildi. Janob Nizomiddin Xomushning makruh kitoblar to'g'risida aytgan tahdidli so'zlari esiga tushdi. Yashirmoq kerak. Bu hisobsiz xazinani qayga yashiraman? Qanday yashiraman, qalandar? Sandiqlarga solib, boshqa shaharlarga olib ketmoq darkor. Qaysi shaharga olib boraman? Mirzo Abdullatov taxtga o'ltirsa, uning qo'li yetmagan shahar qolurmi? Har nechuk, bu dargohdan olib ketmoq darkor. Qalandar boshidagi quloqini to'g'irlab, bir daqiqa o'ylanib turdi. So'ng Alaqushchiga qaramay, rasadxonada tashqariga chiqa turgan laxim bormi deb so'radi. Alaqushchi xiyol ikkilanib turgach, bor deb javob berdi. Oltinlarni olib, men bilan yuring dedi qalandar buyruq ohangida. Bir joyga boramiz ustod. Qayga? So'ramang, oltinlarni oling. Qalandarning amri Alaqushchining ko'ngliga yana g'ulg'ula solsa ham, u tavakkal qilib javonga narvon qo'yib, kitoblar orqasiga yashirgan tilla va javohirlarni ola boshladi. Qalandar piyoladay-piyoladay quyma oltinlarni qo'lida salmoqlab ko'rib, xurjunining ko'zlariga joylarkan, bu boylikni yashirgan xufiya joyingiz shumi? Bor ekanlar sizga Mavlono, deb kulib qo'ydi. U oltinlarni joylab bo'lib, "Lahim qayda? Boshlang Mavlono", deb amr qildi. Uning dag'al buyrug'i Alaqushchiga yana sovuq eshitilsa ham, endi chekinish payti o'tgan edi. U qo'ynidagi xanjarini to'g'irlab qo'ydi-da, shamni qo'liga olib, eshikni ochdi. Tik zinalar qorong'i yo'lkadan yer osti yo'liga olib tushar edi. Birinchi oshxonaning yon tomonida torgina yertola bo'lar, yertolaning o'rtasida tegirmon toshiga o'xshagan yumaloq tosh bilan yopilgan quduq bor edi. Quduq chuqur emas, nari borsa 10-15 gaz bo'lib, uning bir tomonidan odam arang sig'adigan tuynuk ochilgan edi. Tuynukka kirib, yer ostidagi tor, ilon izi lahimdan o'tilsa, ko'hak tomondagi soyga chiqilar edi. Lahimni butun Movarounnahrda faqat ikki kishi, Mirzo Ulug'bek bilan Alaqushchi bilar, lekin Alaqushchi ham unga umrida bir marotabagina tushgan edi. Bismillohir Rahmonir Rahim. Og'iz burnini shohi qiyiqcha bilan o'rab olgan Alaqushchi beliga arqon bog'lab quduqqa birinchi bo'lib tushdi. Suvi tizzadan keladigan quduq zax, muzday sovuq edi. Alaqushchi quduq devorlarini paypaslab tuynukning og'zidagi toshni olib tashladi. Zimiston ungurni ko'rganda vujudini qamrab olgan noxush tuyg'uni arang yengib tuynukka kirdi. Qurilibdiki, odam bolasi bosh suqmagan qambar lahim o'rgimchak uyasi bilan qoplangan, zax devorlarida qandaydir hasharotlar, kaltakesaklar, qirqoyoqlar o'rmalab yurar, qo'lansa mog'or hidi dimoqqa gup-gup urardi. Alaqushchi qo'lida sham, oldinda engashib borarkan, shamdan qochib devorlarda izg'ib qolgan hasharotlarni ko'rib, ichirg'anib ketdi. Bir safar ilonday sovuq, shilimshiq bir narsa bo'yniga shalop etib tushdi-yu, tirnoqlarigacha zirqiratib yubordi. Qalandar esa hech narsani parvo qilmay, ketma-ket xurjun sudrab kelar, o'xtin-o'xtin, go'yo jadallang Mavlono deganday kifti bilan Alaqushchini yelkasidan turtib qo'yardi. Nihoyat, zimiston tor yo'lak tugab, katta g'adir-budir tosh yo'llarida ko'ndalang bo'ldi-yu, ular taqqa to'xtashdi.
Qalandar bilan alaqushchi oyoqlarini yerga tirab, kiftlari bilan toshni azot ko'targan edi. U ohista qo'zg'alib, to'satdan gurs etib ag'darildi-yu, dimoqqa gup etib, musaffo havo urdi. Lahim terak bo'yi keladigan jarga chiqqan jardagi toshloq soyada. Ular soyga tushib, ikkovlashib katta toshni joyiga qo'yishdi-da, jar yoqalab ketishdi. Alaqushchi hayron edi. Qalandar qarnoqi Samarqandga emas, bilaks Urgut tomonlarga yo'l oldi. Sal o'tmay o'nga burilib, Obirahmat arig'ini yoqalab ketdi. Oysiz, zimziyo tunda yurish qiyin. Oyoq ostidagi toshlar g'achir-g'uchir qilar, ariq bo'yidagi tol shoxlari yuzlariga urilar, Qalandar esa hech narsaga parvo qilmay, tobora jadallab borardi. Bu telba darvesh uni qayga yetakladi? Niyati pokmi o'zi? Pok bo'lsa, qayga borishlarini nechun pinxon tutadi?